assalomu alaykum hammenglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib mazali ayniqsa bolajonlar uchun juda judayam mazali bo'lgan ajoyib shirinlik tayyorlaymiz ko'rinishi ham juda judayam chiroyli birinchi ikki yuz millilitr iliq sut solamiz shakar tuz hamda quruq дрожа solamiz yaxshilab aralashtirib tashlaymiz uch yuz gramda un solamiz undi birinchi ozgina kamroq keyin qolganini solamiz xamirilarni quyuq suyuqiga qarab solasizlar yaxshilab qo'limizda xamir qolamiz o'rtacha yumshoqlikda xamir, xamir bo'lishi kerak yaxshilab xamirga ishlov berib dumaloq zuvala shaklga keltiramiz hamda ustini yaxshilab yopib 30-40 minutga issiq joyga qo'yib qo'yamiz xamirimiz mana ko'tarilib chiqdi xamirimizni olib endi oltita qismga bo'lib olamiz bo'lib olgan xamirlarimizdan chiroyli dumaloq qilib zuvalacha yasab olamiz zuvalachalarni ko'rganlardek orqasini yaxshilab chiroyli qilib zuvala qilish kerak ochilib ketmasin qanchalik zuvalanlar chiroyli bir tekis bo'lsa xamirilar shunchalik tekis yoyiladi ustini yopib besh minutgina tindiramiz endi tayyor zuvalachalarni olib ustiga ozgina sut surib kunjutga yaxshilab botirib olamiz hammasini xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz hammasini tayyorlab bo'lganimizdan keyin ustiga ham ozgina un sepib xamirimizni yoyib olamiz xamir yoyganda juda ham yupqa qilib yoymanglar taxminan diametri 10-11 bir atrofida. Mana xuddi shunaqa qilib hammasini yoyib kesib tayyorlab olamiz endi ustiga salafan yopamiz qotib qolmasligi uchun buyoqda yog' qo'yib qizidirib qo'ygan bo'lishimiz kerak o'rta olovda judayam pastmas judayam baland emas o'rtaroq olovda qizib turgan yog'imizda pishirib olamiz to'rtta to'rttadan solib avval tagini keyin ustini aylantiramiz O'z yoqqa tushganda juda ham tez ishib chiqadi chiroyli yostiqcha shakliga keladi qolganlarini ham xuddi shunaqa qilib pishirib olamiz ustiga ozgina yog'dan quyib tursanglar undan ham tezroq ishib chiqadi olovinglar judayam baland juda judayam past bo'lmasin o'rta olovda qovurib olinglar ikkita tomonini ham qizartirib mana juda judayam chiroyli ishib chiroyli yastuvcha bo'lib chiqadi mana hammasini pishirib tayyorlab oldim ko'rganinlardek judayam yeyishli mazasi judayam shirin ayniqsa choylar bilan ham judayam itishli bolajonlar ham ko'rinishiga ham qiziqib judayam yeyishadi ichlarini mana ko'rsatib o'taman judayam bo'm bo'sh bo'lib chiqadi yostiqcha shaklida yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga yoqadi sut bilan yoki shokoladniy souslar bilan dasturxonga tortsanlar barchaga albatta yoqadi keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar